hurmatli Channel Motors kuzatuvchilari, bugun men sizlarga Leap Motor C11 haqida ozgina ma'lumot berib o'tmoqchiman. Kelinglar, biz sizlarga shu qora rangi haqida ozgina tushuncha berib o'tsak. Xo'p, bu Leap Motor C11 elektromobili bitta zaryadkada 610 km yurib beradi. Ko'rib turganingizdek, buni faralar juda ham bir noodatiy usulda qilingan. Bu yoqda kameralari bor, video registratorlari bor, 360 kameralari ham bor. Hamma tarafida buni parktronik anular bor, datchiklari mavjud. Masalan, biron bir jismga yaqinlashayotgan bo'lsangiz, ular sразу signal beradi. Hech qanaqa to'qnashishga yo'l qo'ymaydi bu mashina. O'sha yana bu mashinani endi faralari LED faralar, bular hammasi juda ham yoritishlari juda ham zo'r bo'ladi bularniki. Bu yoqqa kelsangiz, bu tomonda uje bitta tarafida 3 ta kamera joylashgan. Bu yoqda slipoy zona kamerasi bor. Agarda pavorotnikni yoqadigan bo'lsangiz, slipoy zonada kelayotgan mashinalarni ko'rsangiz bo'ladi. Bu yoqda 360 kamerasi bor. A bu yoqda esa 360 ning ko'makchi kamerasi yoki Face ID sifatida ishlatsa ham bo'ladi bu kamerani. Endi buni ruchkalariga e'tibor beradigan bo'lsak, ruchkalari chiqadi, o'zi chiqadi va o'zi ichkariga kiradi. Mashinani ochgan paytda avtomatikki chiqadi bular. Buni disklari 20-inch radiusli disklar, juda ham yumshoq. Buni podveskalari MacPherson, oxirgi modeldagi podveskalardan bittasi hisoblanadi va juda yumshoq yurishga ega bu mashinamiz. Xo'sh, bu mashinani orqa tarafiga qaraydigan bo'lsak, orqa taraf ham oldiga o'xshab noodatiy stilda qilingan. Ko'rib turganimizdek, bu yoqda ham kamerasi bor, parktroniklari bor, faralari butunlay bagajnik bo'yicha cho'zilgan. Xo'sh, buni bagajnikni ochish uchun biz faqat mana bu bitta knopkani bossak yetarli bunga. Bagajnikimiz sразу ochiladi. Buni bagajnik qismiga qaraydigan bo'lsak, bu 450 litrlik sig'imga ega bagajniki bor. Bunda o'zini pardalari ham mavjud. Yana bu bagajnik tay qismida bu 3 kilovatlik zaryadchigi bo'ladi. Hamda masalan qaysidir biron bir sayohatga chiqsangiz, siz mashinadan generator sifatida foydalanib, unga mikrovalnovka, choyning xohlagan narsalarni qo'ysangiz bo'ladi. Yana o'zini yamaydigan rem komplekti ham bor. Masalan, yo'lda xudo ko'rsatmasin balon yorilib qolsa, birinchi vulkanizatsiyagacha yetib borishga sizga yo'l qo'yib beradi. Bunda elektroprivod bagajnik o'zi ochilib yopiladi, hech qanaqa odam kuchi kerak emas sarflash. Xo'sh, buni zaryadchi qismiga keladigan bo'lsak, zaryadning portlari ikkalasi ham bitta joyda joylashgan. Bular uy sharoitida qo'yiladigan zaryadnik, ya'ni 3 kilovatlik hamda 7 kilovatlik. O'ng tarafida esa katta, ya'ni 60 kilovatlik, ya'ni ko'chada zaryadga qo'ysangiz bo'ladi. 7 kilovatlikda bu mashinamiz 8.5-9 soatda to'ladi. Ko'chada bo'lsa shu 1 soat, 1.5 soatda 100% zaryadga oladi. Keyin buni oynalariga qarasak, bu bezramichni qilingan, juda ham zo'r qilingan va yana bu oynalarimiz ko'rishingiz mumkin 2 qavatli oyna. 2 qavatli oyna, ya'ni shunka uchun juda ham zo'r qilingan bu mashinamiz. Orqa tarafida esa oynasi 1 qavatlik, lekin bitta qalin oyna qo'yilgan. Endi bu mashinani ichki qismiga, ya'ni salon qismiga o'tsak. Bu mashinaning saloniga qaraydigan bo'lsak, ichi butunlay kojadan va yumshoq plastmassadan qilingan, juda ham sifatli terilgan bu mashinamiz. Xo'sh, buni ichiga kirsak, o'zi noodatiy ko'rinadi, chunki bu yoqda birinchidan skorost almashtiradigan korobkasi yo'q. Chunki korobkasi mana bu joyda joylashtirilgan. Yana bunga qarasak, eshiklari ham juda noodatiy. Chunki biz bilamizki, oddiy eshiklarimizda tortib ochadigan joylari bor. Lekin bunda unaqa emas. Bunda knopka bosib, keyin eshik ochiladi. Knopka bilan eshik ochiladi. Ko'rib turganingizdek, bu yoqda datchik mavjud. Bu ham Face ID sifatida, ya'ni odamni tanib o'zi eshikni ochish ham mumkin, mashinani o'zi zavod qilish ham mumkin. Yoki bo'lmasa, masalan, odam uxlab qoladigan bo'lsa, yo'lda rullar vibratsiya berib, odamni uxlab qolishiga yo'l qo'ymaydi. Xo'sh, buni endi ichki funksiyalariga, rullariga qaraydigan bo'lsak, buni ichida funksiyalar juda ham ko'p. Buni multirul, bu yerda avtomatikki parkovka, udirjaniye palasa, ya'ni bitta palasani o'zi olib ketadigan, ya'ni multimedia kontrol qilsak bo'ladi, ovozini baland past qilib. Bu yoqda ko'rib turganingizdek, 3 ta ekran mavjud. Bittasi tablo, qolgan 2 tasi esa planshet. Bu planshetlardan o'sha yoningizdagi o'tirgan odam bemalol foydalana oladi. Xo'p, bu yoqda bizda climate control, abduv, abagrev sideni hammasida bor. 4 ta sideniyasida ham abduv, abagrevi mavjud bu mashinamizda.
juda ham qulay qilingan, ichki taraflari haydash uchun hamda odamlar masalan bezprovodnoy zaryadchik so'rashadi ko'p mashinalarda. Bunisida ham bor, bezprovodnoy zaryadkasi bor. Hamda barini ochib ko'rsak, barlari ham juda ham katta qilingan. Ham kerakli narsalarni bemalol sob mazza qilib haydasa bo'ladi. Keyin buni tepa qismiga qaraydigan bo'lsak, bunda panorama patolog hamda lyuk mavjud. Uni biz bitta knopka bosish bilan ishlatsak bo'ladi. Bu yoqdagi lampochkalar hammasi sensorning. Buni bosishingiz bilan o'zi yonadi, o'zi o'chadi. Endi bu yoqni tushiradigan bo'lsak, tepasida lampochkalar ham bor, bu yoqda oynasi ham mavjud. Bemalol hamma qulayliklari bor bu mashinaning. Yana bu mashinamizda 360 kamerasi juda ham mukammal ishlangan. Boshqa mashinalarda eshik ochilsa balki chap tomonni ko'rsatmay qolsa, bunisida bu yoqda kamerasi bo'lganligi uchun bunda постоянно 360 kamerasi ishlab turadi. Xo'sh, bu sideniyasiga qaraydigan bo'lsak, bu sideniyasi elektroprivodda qilingan. Uni bemalol barmoq bilan hech qanaqa kuch ishlatmasdan boshqarishimiz mumkin. Hamma sideniyasida abduf abogrefi mavjud. Juda ham bir nima deydi? Hamma odam uchun juda ham komfortli mashina hisoblanadi bu. Xo'sh, buni airbaglarga qaraydigan bo'lsak, airbaglar ham bunda naqd 12 dona joylashgan. Bu esa odam xavfsizligini, nima deydi? Odam xavfsizligini o'ylashganlik haqida dalolat berib turadi bu. Endi bu mashinani bir kapotni ochib ko'rsak. Mashinamiz kapotini ochadigan bo'lsak, birinchi bo'lib ko'zga tashlanadigan bu bagajnik, oldida bagajnik bor. Hamda bu elektroprivodda hech qanaqa qo'shimcha narsa qo'yilmaydi kapotni ochib turish uchun. Keyin bu elektromobil bo'lganligi uchun bunda rasxod bo'lmaydi. Faqat tormozni jetkiz, antifriz hamda lavaboyga sepadigan suvni quysa bo'ldi bu mashinaga. Boshqa hech qanaqa ortiqcha xarajatlar bo'lmaydi. Xo'sh, mashinani ichini ochganimizdan keyin bu past qismida motor joylashgan. Motor 270 ot kuchiga ega bo'lgan motor va u 7 sekundda bu mashinaning 100 ga chiqishini ta'minlab beradi.